Hey, baba, shoshmang, shoshmang. Bir gap aytayman. Nechta pul qoldi? 35 ming so'm. Bo'ldi. Barakani bosing, men olib chiqib beraman. Bo'ldi, bosing. Mana, ko'rdingmi? Men olib, chek meni bo'ynimga. Ha, men olib chiqib beraman. Yo'q, bu yoq chiqib beradi. Yo'q, bu yoq chiqib beradi. Bu chiqib beradi. Bu nomal, bo'ldi 59. Men berasiz, ha? Bunday qilib, bor baraka. Bulog'irlarga pul qamasi. Chekini men olib chiqib beraman. Bo'ldi, men olib chiqib beraman. Qancha 59 mi? Baraka bo'ldi. Chek bizni bo'yinga. Bo'ldi, olib chiqib beraman. Like'larni bosibsiz, mana shu yigit. Hamisha omadli yigit. Like'larni bosasiz, shu yigitdan faqat xohlagan mollaringizga murojaat qilasiz, shu yigitdan topasiz. Qancha bo'lib qoldi aka bu? 45. Tog'di molimi? Ha, men ham aytdim, o'zi. Ha, o'zimizda yemish ko'p bu. 8 million 200 ga sotib olindi. U bolasi urg'ochi. Mana sigirimiz, bo'ylari 1.15 bor. Kam ber deb yoryapti. Bosing barakani. Mana ketdi. 26 millionga baraka bo'ldi. Bir og'izdan pachaklashmay savdo bo'ldi. Assalomu alaykum, musofirda yurgan qadrli yurtdoshlar. Agarda sizga granitsiyaga chiqib kelishga taksi xizmatlariga zarurat tug'ilsa, sizlarga o'zimizda mahalladoshimiz Jo'rabek ukamizda taksi xizmatlarini tavsiya etamiz. Moskva oblastidan Qozog'iston chegaraga va Qozog'iston chegaradan Moskva oblastigacha, manzildan manzilgacha chegaraga oborib olib kelish xizmatlari mavjud. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun pastdagi telefon raqamlariga aloqa chiqasizlar. Xizmatlar kelishilgan holatda narxlari manziliga qarab bo'ladi. Ikkita mashina komfort holatda sizlarga xizmat ko'rsatadi. Bu ukamiz o'zimizda mahalladoshimiz bo'lgani uchun sizlarga tavsiya etyapmiz. Agarda mana shunday xizmatlardan foydalanmoqchi bo'lsangiz, pastdagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Telegram, WhatsApp bor. Sog' bo'lingizlar. Assalomu alaykum, Umid Rashidov YouTube kanali kuzatuvchilari, qadrli do'stlar. Bugungi video roligimiz yana Surxondaryo viloyati Muzrabot Zang mol bozoridan bo'ladi. 2024-yil 1-iyun haftaning shanba kuni biz bugun mana shu katta chorva mol bozorida sizlarga video roligini taqdim etamiz. Bu videolarda har doimdan birinchilardan bo'lib ko'rib borish uchun bittadan like tugmasi hamda obuna qo'yish esdan chiqmasin. Va mana shu videolarimiz birinchi bo'lib sizlarga yetib boradi. Bugun sog'in sigirlarni video roligini boshlaymiz. Yaxshilab o'rnashib olasizlar. Agarda chorvador akalarimizga drabilka apparatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqa chiqasizlar. Drabilka apparatlarni Surxondaryo bo'ylab yetkazib berish xizmatlari va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari bor. Surxondaryo bo'ylab yetkazish o'zim oborib beraman yoki bo'lmasa o'zimizda sheriklarimiz oborib berishadi. Narxlari 3.5 million so'mdan mis atmotka, 3 million so'mdan alumin atmotkalarni olishingiz mumkin. Juda yaxshi apparatlar, o'zim ham ishlatyapman, juda ko'plab insonlarga tarqatyapti. Shunda esa videomizni boshladik. Do'stlar, Rossiyskiy poroda sigirlardan so'raganlar uchun o'zimizda mahallaning sigirini chiqarib ko'rsatib o'tib ketamiz. Kecha buni video qilishimiz kerak edi, ochig'i vaqtimiz bo'lmay qoldi, ulgurmadik. Bozorga chiqdi. Yilda 1.5 oylar bo'libdi ho'kizga qochganiga. Bu sigirni o'tgan yilgi bolasini o'zim bilaman. Men tana so'ydirayotgan vaqtimda yoshiga to'lgan tanasini o'zi 190 kilo go'sht qiluvdi. O'zini 1 yoshar tonasi. Zotni yaxshi beradi bu sigirimiz. 20 million so'm baho qo'yilyapti. Manzil Muzrabot tumani, Bodomzor mahallasida. Telefon nomer 88 497 0075. Raqamlarga aloqa chiqasizlar. Ishonchli mol. Faqat bu bolalar Rossiyada ishlaydi, qaraydigan odam yo'qligi uchun hozir sotilyapti. 20 million kami bor. Ertalab hali bozor qilmadi. Bo'ylari 1.40 dan baland sigirimizda. 1.50larga yaqin bor. Paroda mollardan olaman deganlar uchun. Undan tashqari kichikroq sigirlar olaman deganlar uchun kichikroq sigirlarni ham ko'rsatamiz. Qani, zo'rmi? Nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi, bolasi urg'ochi, bir kunda buzovdan tashqari 6 litr suti bor sigirimizda. Xo'p, do'stim, chetroq turasiz. Sigirni bo'ylari 1.20, orqa tomonlardan ko'rsatamiz. Kichikroq ro'zg'orlar uchun va o'rtacha ro'zg'orlarni ham sut qatig'i bilan ta'minlaydi. Lishnisini bozorga olib borib sotsangiz bo'ladi. Bahosini qancha qo'ydik? 12. Savdochi 12 million so'rashyapti.
berilmayotgan ekan, chiqsa xudo xolasa sotiladi bu sigirimiz. Undan tashqari mana bu yoqda katta sigirlarim, o'rtacha variantlari bor, semiz sigirlardan olaman deganlar uchun. Navbatdagi sigirimiz ikkinchi bolasi ho'kizcha, mana 5 kunlik buzov, 1 kunda 15 litr suti bor. Aniq, ha? Aniq. Garantiya. Chunki erta internetda tilga javob berish degan narsa bor-da. 15 ta garantiya suti bor deb akamiz aytayaptilar. Xudo xolasa ko'ramiz, olgan odam kommentariyada izoh qoldiradi mana shu molimizga. Xo'sh, narxlar qanaqa bo'lyapti aka? 16.5 million qildi. Berilmadi. Qancha bo'lsa beramiz? 18 million kami bor. 1 so'm 16 millionga berilmadi bu sigir. Mana bolasi. O'rtoqlar, bugun sigir oladiganlar kuni bo'ldi, sababi sigirda zo'rlari chiqqan bozorga. Xo'p, mana bu yoqda Gagarindagi bobomizning sigirlarini ko'rsatamiz endi. Rossiyski sigirlardan bo'lsin Umidjon deganlarga mana sizga rossiyski sigirlarni turi bilan chiqdi. Xudo xolasa tanlab olaverasizlar. Muzrobot tumani Gagarinda sigirlari, ikkita rossiyski paroda sigirlar, sutlari aniq, yeyishi ichishi sog'ligi ham aniq. Hozir sigirlarning ma'lumotini aytib o'tib ketamiz. Assalomu alaykum. Yaxshi bobo. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Ey, yashang bobo. Do'stlar, ikkalasi ham 3-chi bolalari urg'ochi, ikkalasi bir joyda mana bobomiz sigiri. 4-chi aprel kuni. Yana qochgan, ha, urug'taylangan aprelda. 18-chi mayda urug'taylangan. Unisi 18-chi mayda urug'taylangan. O'rtoqlar, ikkalasi bir joyda 25 litr buzovdan tashqari suti bor deb aytyapti. Bobomiz sut yo'nalishi bilan shug'ullanib, bir mollarni boqaman deb ho'kizlarni ham sotuvdik. Prosta bobo hozir qaraydigan odam bo'lmagan uchun Umidjon sotayapman deyaptilar. Bobo, qancha baho qo'ydik? Qancha baho qo'yapsiz? Qashinga. Ikkalasiga. Ikkalasiga 27 ga 25, ikkalasi bir joyda 52 million. Bozor so'radimi? Bozorga endi kirdim. Endi kirdi, xudo xolasa savdolarni ko'raveramiz. Bozorda agar sotilsa, sotildi deb chiqaramiz, sotilmasa keyin telefon nomer qo'yib chiqarib beramiz sizlarga. Rossiyski sigirlarni zo'rlardan bo'lsin Umidjon deganlar uchun 3-chi bolasi mana urg'ochi, ko'rishingiz mumkin. Bir kunda 10 tadan oshiq suti bor deb aytyapti. Bo'ylari sigirimizda 1.5 metrlar bor. Mana orqa tomonlarini ham ko'rib o'tdingiz. Hozir mol bezovta bir joyda turmayapti. Kim agar olaman desa 35 million so'm baho qo'yilyapti. Savdosi 25 million bo'ldi deb mol sotuvchilar aytib turishibdi. Yana ham bozor ko'rsatadi. Xudo xolasa bugun sigir shunchalik ko'p bozorda. Mana oladigan mijoz kerak bu yerda. Faqat pul kerak va sigirni tanlab chertib olish kerak o'rtoqlar. Hozir sotilgan mollarni ham ora-orasida ko'rsatib ketaman. Mana bolasi. Qayer sigiri? Termizda sigir o'rtoqlar. Ko'raverasizlar, bugun videoni udarlar chiqadi. Agar hech qanday muammo bo'lmasa, ertaga qizil sho'rchi bilan DNA audio videolarini chiqaramiz. Nasib inshaalloh. Tinchlik deb bersin Allohim. Mana shu video bir kunda 10 mingta prosmotr, 2 mingta like, 2 mingta kommentariya yig'sa, ertaga ertalab soat 4 dan chiqib Chorchi Denovga yo'lga chiqamiz. Xudo xolasa. Yana ham katta gapirmaymiz, hech qanday muammolar bo'lmasa, nasib bo'lsa boramiz deb niyat qildik. Kommentariyada yozib, chizib tashlaysizlar, qizig'i yo'q, nima bo'lsa ham 2000 ta kommentariya yozib tashlaysizlar va videolarni model saqlab tashlang. 10000 ta like yig'sa mana shu videolar bugun. 10000 ta prosmotr. Вообще, prosmotrlarim tushib ketdi, xizmatimizga yarasha video bo'lmayapti. Xo'p. Xullas shunaqa gaplar. Endi davom etamiz. Qiziriqda ham, zangda ham sigirlarni udarini chiqaraman deb akamiz aytayaptilar. 3-chi bolasi qornida yana 4-inchisiga 3 oylik bug'oz, bolasi yoshiga to'lgan. Olaman deganlar uchun ona bolani kattaroqidan desin bo'lsin deganlar uchun mana ko'rsatib o'tib ketyapmiz. O'rtoqlar, ho'kizining o'zi bo'ylari 1.20 bo'lib qopti, onasidan salgina past. Hali ham onasini o'zi 1.40 larga yaqin bor. 1.35. Xo'p, sigirimizda hozir sutlari ham ko'p bo'lmasa kerak, savdolarini so'raymiz. Aka, qancha bo'lib qoldi savdosi? 25 million savdo bo'ldi. Berilmadi, 25 million savdosi bo'lib turibdi. 30 dan kamiga bitsa kerak. Bolasini o'zi bunday olsangiz,
salkam bir 9 dan baland o'nlardan o'tadi. O'nlardan o'tadi, garantiya o'tadi. Chunki parodada hali yoshiga to'lmagan mol. Afishizur. Ot 30 dan balandmi, pastmi? 26.5. Qancha so'radilar? Qancha so'radi? 26. Yaxshi so'rabdi. Bering, bering bo'lmasa, agar savdo to'g'ri kelsa bo'lsin. Aka qancha qoldi? Bersangiz, ber, baraka, bo'lmasa o'zingiz. Qancha qoldi? Qancha ko'rsatsak shuncha yaxshi. Yo, hammaga shunday. U hozir 30 million desa ham sizga kam. Ber, ertalab savdolarda. Ertalab mana savdolarda. Akam ber deb yoryapti. Bo'sing barakani. Mana ketdi. 26 millionga baraka bo'ldi, bir og'izdan pachaklashmay savdo bo'ldi. Ketdi. Barakasini bersin, olganga ham, sotganga ham. Bolasini o'zi mana yoshiga to'lmaganlar 10 milliondan oshib ketadi. Alloh barakasini bersin mana molimiz. 26 million. Savdosi bo'layotgan mollarni yana ko'rsatamiz. 17 million 500 ga 15.5 narigisi. Ona bola ikkalasi bir joyda savdolari bo'layapti. Hozir mana bu tomonda. Bollari mana. Ikkalasi ham o'kichami? Buni surg'ochi. O'kichasi 15. Mana 15.5, mana buni bolasi, murisi. Narigi qoraniki esa buniki. 17.5 buni savdosi bo'lib turibdi. Sutlari ham shu 6, 7, 8 shu atrof. So'ragan bilan ikkinchisi ham uchinchi bolalari bo'lishi kerak, sababi 3 tadan oshib tuqqan sigir beri kelmaydi-yu, bilasizlar. Endi mana shu tomonga o'taylik, bitta sigirlarni yana ko'rsatib boraveraylik. Bugun sigir aytganimizdek juda ko'p chiqqan. 3 kunlik buzov, 3-chi bolasi. Mana shanbaga ulgurib qopti. 10 litr beradi bir sovushda. Bir sovushda? 10 litr. Akamizga mana video zapis bo'ldik, 10 litr buzovdan tashqari bir kunda suti bor. Mana o'zi yerga tegadi debdi, kichkina satil qo'yadi shekilli. Satil sig'maydi. Sigirni aylantirib ko'rsatamiz, 1.15 bo'ylari, ja bo'ylari baland bo'lmasam, lekin shu bo'yiga 10 litr suti bor ekan. Endi balkim ba'zi sigirlar o'shanaqa sutni ko'p beradi. Xo'p. 11 so'rayapti, 13 bo'lsa sotamiz. Qancha bo'lsa beramiz? 12mi? Kelishtiramiz, 13 bermaymiz. Telefon nomer. 99. 99. 0036 83 85 39. 85 39. Aloqaga chiqasizlar, mana sigirimiz. Ha, bo'ldi, sut ichib qolganini sotaman deganlar. Mana sigirni olsa bo'lar ekan. Yemishdi ham kam yeydi, i sutni ko'p beradi. Malades. Yosh sigirlardan olamiz Umidjon deganlar uchun. Birinchi bollari ikkalasini ham, ikkalasi ham bolasi o'qizcha. Qoramizni ham o'qdi ham. Bo'ylari 1.20, sutlari 5-6 litr bor. Mana bolachalari uyqusirayapti. Mana qarang, uyqus kelyapti. Buzovcha ham yarim kechasidan kelgan shekilli. Ko'zlari ketib qolyapti. Mana qarang. Mayus bo'lib turibdi. Malades. Xo'p, sigirlarimizga narxlariga keladigan bo'lsak, aka qancha baho qo'ydik? 13 dan qo'ydik. 13 dan qo'ydik, lekin bozor qancha so'radi? Ikkovini bir joyda 23 so'radi. 23 11.5 dan. Ikkalasi bir joyda 23 11.5 dan so'rashdi. Yana bozorni ko'ramiz deb turishibdi. Mana bunisi ham bolalarini ko'rsatay. Ikkalasi ham yangidan tug'ilgan. 3-chi bolasi urg'ochi. Bir kunda buzovdan tashqari 8 ta suti bor deyapti. 6 ta bersa ham normalda, menimcha bu sigirlarni jasadi. Xo'p, qancha savdo bo'lib qoldi, jiyan? Savdosi qancha bo'ldi? 12.5, 200 ga 13 bo'lyapti. 200 ga 13, 12.5 gacha savdolari bo'lib qoldi. Yana ham bilmadik. Sog' bo'lasizlar. 8 million 200 ga sotib olindi. Bu bolasi urg'ochi. Mana sigirimiz bo'ylari 1.15 bor. Ertalab baraka bo'ldi, bu ham 5-6 ta suti bo'lishi kerak sigirimizda. Dastavka xizmatlari uchun qayerlarga
Surxondaryo bo'ylab dastlabki xizmatlari. Agarda guruhimizdan, kanalimizdan mol olsangiz, telefon raqamlariga aloqa chiqasizlar, xudo xolasa akalarimiz yetkazib berishadi. Telefon nomer 94465 F231CA laboga aloqa chiqasizlar. Hasan aka, o'zingiz qayerdan? Jarqo'rg'on Oqtepadan. Jarqo'rg'ondan bo'lsangiz, Jarqo'rg'ondan juda ko'p mollar reklama qo'yiladi. Jarqo'rg'ondan labo kerak bo'lsa, aloqa chiqasizlar. Xo'sh, mana Yashon bobo, siz so'ragan toylar, ikkalasi ham 1 yoshdan, endi 1 yoshga kiribdi. 15 milliondan kami bor, 15 milliondan baho qo'yib turishibdi. Ko'raverasiz, telefon nomeringizni olib tashlayman sizga. Xudo xolasa. Mana toylarimiz. Ikkalasi ham zo'r. Aka nomer qo'ymaymizmi? Nechinchi bolasi? Boshnobi 2-chi bizovi. Xo'p. 18 million deyapman, 13 million so'rayapti. 10 litrdan kam suti yo'q, garantiya. Aha. Hech janim bo'ladi. Bitta buzov kerak shu janimga. Buni ham e'longa qo'ying, keyin chiqasiz sizga chiqsin nomerga. Mening nomerim bor, erkak. Bo'ldi. Sut buzov kerak deydi. Sut buzov? Sut buzov bitta kerak deydi. U qancha bo'lyapti? Bu sigirni janimga 7 million so'rayapti, 8 million deyapti. 8 million kami bor. Do'stlar, har doimgidek ishonchli, sifatli mollarni ko'rsatishda davom etamiz. Vali do'stimizni mollardan ko'rsatamiz. Bugun ikkita sigir olib chiqqan. Nechinchi bolalar Vali boy? 3x2. Aytilganidek, yeyishi, ichishi, sog'ligi va ega ana. 3x2 sigirlarimiz ko'rayotgan bo'lsangiz, mana sigirni orqalarini ko'rib o'tishingiz mumkin. Maqtashda gap emas, prosto bir eksim qimmat bo'lishi mumkinu, lekin ega aniq. Aldanib qolganga endi ko'p kishi aldanib qolyapti ham. Yaxshimisiz? Xo'p, mana bollari ikkalasini ham. Ikkalasi ham urg'ochimi? Ikkalasi ham o'kiz. Voh, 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 ayog'i bosgan yomon. Narxlari qancha deyapsiz? Narxlari buni 12 deyapman, buni 16 deyapman. Xo'p, qoramiz 12, olamiz 16. Sizlari 8-daga 4-da oshib o'sin. Telefon nomer 94-516-0102. Sog' bo'lasiz, gaplashamiz, bozordamiz. Xo'sh, do'stlar, Husniddin do'stimizda sigirlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Juda ko'p kishi hozir Husniddinni so'rayapti. Husniddin Rossiya ketgan. O'zi Rossiyada bo'lsa ham izdoshlari shu yerda. Telefon qilaversangiz bo'ladi, nomer qoldiramiz hozir. Mana, sheriklari shu yerda, ishonchli sigirlari sotishadi. Nechinchi bolalar bu? Aka 2-chi bizov, bolasi erkak. Aha. Bizovchasiz. Nechta sut beryapti sigirimiz? 7-ta suti bor aka, 7-ta. Ha, rostida to'g'risi. Shunaqa? Taga yaxshi. Biri 25 sigirimiz. Hozir izi ham bor nariyoqda yana. Qancha qilib beramiz buni obunachilarga? 12 million, 12 million 500 ga so'rayapti. Xo'p. 12 million 500 so'raganini 2.5 pul nasiya deyapti, 10 million naqd deyapti. Xo'p. Aytma, maslahatlashib ko'raylik deydi. Turibdi aka shu yerga savdo qiling. Bo'ldi. Klient ham shu yerda, mol ham shu yerda. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Hammasi bu. Bularchi? Bularning aka savdosi qoraniki 15 gacha bordi, qaldirg'ochda buzovi bor. Buniki o'kishcha, mana alaniki. Ha. Bolani ham 12.5 so'rab turibdi aka. Savdosi. Buni 13 so'rayapti, katta qoraniki. Ishlari 8, 7. 7, 8. Bularga 10 tadan javob beramiz, 10 tadan. 2 ta kattaga. 2 ta kattaga. Bular 8, bular 7 shunday aka. Xudo xolasa, do'stlar, aytilgandek, bularda 1x so'm yo arzon, yo qimmat bo'lishi mumkin. Mana. Rossiya ko'ryapsizmi? Hammaga salom. Biz shu yerda. 1 so'm qimmat yo arzon bo'lishi mumkin, lekin mol sifatli, ega aniq. O'shasiga e'tibor berasiz. 2 million, 3 million pulni zadechga olib qo'yasiz. Mol sinovdan o'tgandan keyin bir haftadan keyin olib kelib bersangiz bo'ladi. Mana. Boshqa mol bo'lganda manglayinga beraymiz, tanglayinga beraymiz deb savol yorardi. Xo'p, telefon nomer qaysi ishlayapti? Shu qisqa kampini beravering.
99lik 416 48 47 telefon raqamlariga aloqa chaqirasizlar. Baxtin aka sigir olaman deydingiz. Ko'rasiz, qaysi ma'qul kelsa, xohlasangiz bozordan kelib ko'ring, xohlasangiz uydan borib ko'raverasiz. Yil 12 oy sog'in sigir bor. 4-chi bolasi, bola so'kichi, sigirimiz mana ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Nechta suti bor? Ha, 9.5 bor. Suti. Suti 3.5, 4. 3.5, 4. 6 litr bir kunda buzoqdan tashqari suti bor. Savdosi 8.5, 7.5 shunaqa atrof bo'lib turibdi. Bu endi ko'ramiz yana bozorda savdosini. Valini savdosini boshlab yubordik. Hozir o'zimizda mahalla do'stlar so'rashyapti. Xudo xolasa ko'ramiz. Dur, chiver. O'rtoqlar, 3-chi bolasi urg'ochi, sigirimiz mana. Suti nechta? 5-6 litr bor. 5-6 litr bir kunda buzoqdan tashqari. Narxlar qancha bo'ldi? Narxi 11 million 300 bo'ladi. 11 million 300 chiqsa, xudo xolasa baraka bo'ladi. Mana kunda turadi, anvar bo'ladi. Mana buzoq kattaroq sigirlardan ko'rsatib o'tib ketamiz. Bolasi urg'ochi, nechinchi bola? 4-chi bolasi, o'rtoqlar, ko'rishingizdan bolasini o'zi 1.15 santimetr bo'ylari bo'lib qopdi salkam onasida. Nechta sut berardi o'zi hozirgi bo'lmasa kerak? 15 tagacha savdolari hali bo'lmadi, ha? Bozorda bugun savdo o'lgan. Pul qayoqqa ketdi? Olingan mollarni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Qoramiz bilan mana bu olamiz. Mana olamiz. Ikkalasi bir joyda 17.5 ga baraka bo'pti. 1.10 baland bo'ylari. Jiyan sotildimi? Bo'l sigir desa kerak. Mana shu ikkalasi endi ochildi. 8 million 250 dan 17.5 ga ikkalasi bir joyda baraka bo'pti. Yosh o'kiz, yoshidan endi o'tgan bular. Navbatdagi sigirimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Alloh sigirlardan yana bo'lsin umidjon deganlarga. Bobo nechinchi bolasi? Nechinchi bola? Voy, yosh sigirlar. Sutichi. Suti. 8-ta bor. 8-ta urg'ochimi? Yo'q, o'kizcha. Bolasi o'kizcha, birinchi bola 8-ta suti bor. Savdolari qancha bo'ldi? Savdo 14 bo'lyapti. Bermadingiz. Bermadim. 15 dan kami bormi? Yo'q. Baland. Baland. Xudo xolasa. Birinchi bola. Birinchi bola mana. Sutlari, yeyishi, ichishi, sog'ligiga javob beramiz deb bobomiz aytayaptilar. Mana bolasi. Endi quyosh ham tushib qolyapti, iloji yo'q. Endi bundan buyog'i ertalab soat 5:30 da kelaverdik. Savdosi bo'layotgan mollarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Bugun yosh sotiladi shu sigir yo qaytadi. Million 800. Ikkalasi bir joyda. Endi arab qishlog'idan bokschalarni bitta tushiraylikchi, nima gaplar bo'layotgan ekan. Hurmatli obunachilar, mana akamizni oldi ko'rsatib o'tib ketamiz. Balanddan oling deb so'raydigan akamiz. Mollar qancha bo'ldi? Akamizga gap yo'q, hazillashaman. Akam pastanda egalari bilan oldidilar, lekin tushmaydilarki, egalarda hammasi ham ruxsat bermasligini. Hozir qancha qilyapti? 5800. Holli ham yaxshi. 5800. O'zlari trendda mana. Qancha bo'lsa ikkalasini berasiz? 6 milliondan 12 bo'lsa beraman deydilar, lekin afsuski buni iloji yo'qligini akamiz ham yaxshi biladilar. Bu qancha bo'pti? 3.800 semiz o'kiz. Bo'ylari ham 1.80 sm. Enini ko'rsataman, strapilada bo'lyapti. Mana. Burus ekan. Bu qancha bo'ldi? 5 million savdo bo'ldimi? Bermadingizmi? Zo'r so'rashdi. Endi bu savdoni izlab qolasiz. O, tog'ajon. Juda zo'r so'rashdi. Ozg'in sigirda bitta topdim, o'rtoqlar. Qancha bo'lib qoldi aka bu? 45. Tog'di molimi? Ha, men ham aytdim, o'zi. Ha, o'zimizda yemish ko'p bu. Tog'da ham bu yemish ko'p edi, mancha bu tog'ni tepasida tursa kerakda. Bunisichi? 48 so'm yapti. Buni ham 48.
Qancha bo'lsa berasizmi uni? 5. Bug'oz mug'oz emas ha? Boqsa bo'ladi. Mana bir tog'lar. Kal nima deyapti? Xo'p. 5 500 2 litr 2 litr 4 litr 5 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 litr
Hamisha like-larni bosib o'tsangiz, shu yigit hamisha omadli yigit. Like-larni bosasiz, shu yigitdan faqat xohlagan mollaringizga murojaat qilasiz, shu yigitdan topasiz. Gap yo'q, joni sog' bo'lsin. Sog' bo'ling. Charchamang. 7 million barakasini bersin mana. 1.10 cm. 6 million 200 g'unajin olindi. Ukamiz oldi. Barakasini bersin, bosing. Endi do'stlar, g'unajin narxlarini, olinganlarni, sotilganlarni ko'rsatib boraveramiz. Qanchaga olindi? 50 ga. Shamoba qanday? 1 million 600 ga olindi. Buzovcha. Daptala, daptala, daptala. Aka qancha olindi? Sotilyaptimi? 9 million 600 ga ikkalasi, barakasini bersin. Mana ikkalasi bir joyda 9 million 600 ga ikkalasi olindi. 4 million 300 dan. 4 million 800 dan. Qancha qoldi? 56 57 savdosi bo'lyapti. 6 million so'm kami bor. 2024-yil 1-iyun haftaning shanba kuni Zangmol bozoridan sog'in sigirlar izidan g'unajinlar chiqyapti. Bucha. Qurish bo'lyapti. Yaxshimisiz? Bola yaxshi, katta. 45. Mana 4 million 500. Buzo. Qunajin vaqt kitab ketdi. 3 bagater, aka ukalar. Bir narsani chotlab yuribdi bular. Aytarsizmi? 3 million 400 bo'ylari 80 cm, Avlikovli qarindoshi. Xo'p, O'zbekistonda bo'ldi. Lekin bashara Avlikovga o'xshab qolgan endi. Biroq qarindoshi boshqasi shu chetdan borib kelgan shekilli. Avlikov deb aldab sotib bo'lmaydi buni. Bu ikkalasini hozir ko'ramiz. Qancha bo'pti ekan? Aka qancha bo'lib qoldi ikkalasi? 6.5. 9. 10-chi. 10-chi noma'lum. Havo issiq bo'lib hamma lanchlashib qoldi. Shu uchun videolarimiz ham lanchlashib qolyapti. Ikkalasi qancha bo'lib qoldi aka? 9.5 gacha ikkalasi bir joyda savdolar bo'lib qoldi. Mana mol juda ko'p. Narx qimmat, shuning uchun sotilgan. Sotilganini esa ko'rsatib boraveramiz. Assalomu alaykum, qalaysiz? Qancha bo'ldi ikkalasi? Savdolari. Mana 7 shekil bo'lyapti. Aha. Bu 4 bo'lyapti. Kichkinamiz 4, bunisi 7 million 200. Mana. Savdosi bobomiz ham o'rtaga turib oldilar endi. Yurish kerak, bozorda yurish kerak. Orqasidan ko'rsatamiz. Biz xalqqa ko'rsatishimiz kerak mollarni. Mana 7 million 200. Orqa tomonlar. Va jiyan qancha bo'lyapti maqtayotgan bo'ling? 850 so'rayapti. Bermadingmi? Otang urishadi bermaganing uchun endi. Berish kerak edi. Azamat. 850 berish kerak edi. Bo'ldi. Shu uchun o'zini tushiryapmiz. Davom etamiz.
Yaşınız kaç yaş oldu bu? 16 yaş oldu. Ha? Vermediniz mi? Endi çi? Haliyem 100 bin, oğlu 500 bin kamida soraydı. Hali 100 bin, hay hay. Savdo bo'lmaydi da, uncha qimmat bo'lgandan keyin. Mana 6 million 500. Ertalab 6 million 600 so'rashgan. 1.15 chiqadi yo chiqmaydi bu yerlar. Ular janim. Bor baraka. Qancha bo'ldi? Ma'lumotingga gap yo'q deydi bobo. Bir narsa deganmi edi aka? Bizni mahallaga. Bobo, bizni mahallaga ketadi. Bo'lsing. Bo'lsing to'yga. Oldi o'g'irlab kelgan bu odam. O'g'laganmi? To'yga so'y yoramiz egasi bilmaydi. Bor baraka. Bor baraka. 50 ming ber. Ura, bola. Aka molni bersin bo'ldi. Qanaqa odam bo'lsa ham. 35 ming dunyo qo'yibdi. Qo'l ko'tardi. Bobo, orada qancha qoldi? Qancha qoldi? 35 ming chek bilan qolgan. 10 ming so'm o'tdim. 10 ming so'm o'tdim. Yo, yo, 10 ming so'm. Hey, bobo, shoshmang, shoshmang. Bir gap aytaymi? Nechi pul qoldi? 35 ming so'm. Bo'ldi. Barakani bosing, men olib chiqib beraman. Bo'ldi, bosing. Mana ko'rdingmi? Men olib chek meni bo'ynimga. Ha, men olib chiqib beraman. Yo'q, bu yaxshi qo'l beradi. Yo'q, bu yaxshi qo'l. Bu ochib beradi. Bu nima degani? Bo'l, 50 dollar. 50 dollar berasiz. Yo'q, bunday qilmay, bor baraka. Bari, ularga pul qamasin. Chekini men olib chiqib beraman. Bo'ldi, men olib chiqib beraman. Qancha? 59 mi? Baraka bo'ldi. Cheki bizni bo'yinga. Bo'ldi, olib chiqib beraman. Bu sigirlardan olaman deganlar uchun mana akamizda mollarni ko'rsatamiz. Nechinchi bollarga bu g'os? Sotib olganmanda. Aha. Uchinchi bolasi degan. Aytilgan ma'lumot. Mana bir tuqqan degan. Buni ham bir tuqqan degan. Mana uchinchisi degan, ha. Bular qanchadan deyapsiz? Qarang, buni 9 million 200 mingga oldim. Xo'sh. Bugun oldingizmi? Hozir. Aha. 9 million 200 ga olindi. Ustiga choy puli berilsa sotiladi. Ey, bularchi? Ha, 7 oylik. Bularchi? 8 million 200. 6.5 ga olindi. Telefon nomer? 1 million choy pul bersa beraman. Oh, 1 million? 200 ming narsa beraman. 200 mingga hech narsa bermaydi. Boshqalar bilan joyga bosib tejib qo'yaman. Telefon nomer? To'g'rimi? Telefon nomer? Necha? Telefon nomer nima qilasiz? Bo'ldi, bozorda sotamiz. Bo'lmasa tanib kelishadi siz, ha? Bo'pti. Sog' bo'ling. Bu ikkalasi olindimi, jiyan? Qanchaga olindi? 4 million 300 dan? 4 million 300 dan. Aka, mana bu qancha bo'ldi? 6 million 600. Tuqqan sigirimiz, badan yaxshi shirabadan 6 million 600. Xo'p. Bunisi qancha bo'ldi? 78 bo'lyapti. 78 mana bobomizdan. Sarova aka, yaxshilar, o'zi yaxshi bo'lsin. Otuka bor Rossiyaga. Aha. Katta katta salom shubachalarga, hammasiga bayram qilaman. Salomat bo'lsin, mana. Musofirda yurganlarga. Hozir. Ko'p reklama yozib chiqadi. Aha, bo'ldi. Qancha bo'ldi ikkalasi? 13.5 ga berilmadi, ha? Xo'p. Jiyanimizni tushiramiz. Ota bolalar janjal, kim chiqadi, kim chiqadi. Xo'p, qancha bo'lyapti mollar? Ikkalasi bir joyda. Xonajinlarda sariq variantda olaman deganlar 12.5 bir joyda savdolari bo'lyapti. Mana shu jiyanimizning molidan. Sumka to'ldimi? Malades. Yashanglar. Umidlashdik, ko'rinasan. Shunday, bugun xudo xolasa abetda ko'ramiz. Boqishga olaman deganlar uchun ko'rsatamiz. Endi bundan buyog'iga bozorda ozg'in sigir yo'q. Nimaga deysizmi? Sababi ko'k o'tga chiqdi, mollarda hammasi badani yaxshi bo'lib qoldi. Bir shox tepa, bir shox past sigirimiz nechinchi bola ekan qornidagi? Yo'q, qisir, ha? Qisir mol 4 ta tuqqan. 4 ta tuqqan. Savdosi?
Oda 6 milyon. 6 milyon bu kolda verilmeyen. Hani bakışka. Konacından kulay narka. Bazı kişiyle konacınızdan 6 milyon bu. Hani şaka yapılar. Son kolasılar. Kelgisi videolarda görüşünce. Bakma öküzlerde videosunu yendi. Devamı da görürsünler. İrtaka.